salom aziz do'stlar ushbu video orqali siz yapon shag'amchalari nima va ular qanday ma'lumotlarni aks etishini bilib olasiz yapon shag'amchalari moliyaviy bozorlarda aksiyalar xomashyo valyuta va boshqa savdo instrumentlarining narx grafiklarini hosil qilish va bozorni tahlil qilish uchun qo'llaniladi yapon shag'amchalari yordamida tuzilgan grafiklar odatiy chiziqli grafiklardan ko'ra ko'proq ma'lumotni o'z ichiga olgani tufayli treyderlar orasida keng tarqalgan chiziqli grafiklar faqatgina yopilish narxlarini ko'rsatgan paytda yapon shag'amchalari quyidagi ma'lumotlarni aks etadi ochilish narxi yopilish narxi davr ichidagi eng yuqori narx va eng past narx yapon shag'amchalarining klassik ko'rinishi oq va qora ko'rinishda bo'ladi lekin har kim ularni o'ziga yoqqan rangda sozlab olishi mumkin biz esa yapon shag'amchalarini yashil va qizil ranglarda ko'rib chiqamiz har bir shag'amcha belgilangan davr mobaynida shakllanadi ushbu davrlar mashtabini siz time fram yordamida belgilashingiz mumkin Masalan uchun besh daqiqalik shag'amcha 5 daqiqalik davr ichidagi narx tebranishlarini aks etadi 5 daqiqa o'tgach yangi shag'amcha shakllanishni boshlaydi 15 15 e ki, 15 bulganda, Endes, frame, o'n besh daqiqalik shag'amcha esa o'n besh daqiqalik davr ichidagi narx tebranishlarini aks etadi bundan kelib chiqib aytish mumkinki bir dona o'n besh daqiqalik shag'amcha shakllanib bo'lganda besh daqiqalik shag'amchalarning uchtasi shakllanib ulgurgan bo'ladi endi esa shag'amchalarning real grafikdagi holatini ko'rishingiz mumkin chap tarafda besh daqiqalik timefre o'ng tarafda esa o'n besh daqiqalik time frem ko'rsatilgan ushbu grafiklarning ikkalasida ham bir vaqtdagi narxlar harakati namoyish etilgan chap tarafdagi grafikda belgilab ko'rsatilgan uchta shag'amcha o'n besh daqiqa ichida bo'lib o'tgan narx tebranishlarini aks etgan bu yerdagi har bir shag'amcha besh daqiqaga teng o'n besh daqiqalik grafikda esa xuddi shu harakat faqat bir dona shag'amchada aks etgan besh daqiqalik grafik bizga o'n besh daqiqalik grafikka nisbatan batafsilroq ma'lumot berishi mumkin endi shag'amchalarning tashkiliy qismlarini ko'rib chiqaylik shag'amchaning o'rtasidagi to'g'ri burchak body, ya'ni shag'amchaning tanasi deb nomlanadi shag'amchalarning ikki tarafidagi ingichka chiziqlar shadow, ya'ni soya deb nomlanadi ushbu qismlarning har biri tegishli ma'lumotlarni o'z ichiga oladi yangi shag'amchaning hosil bo'lishi uning ochilish narxi hisoblanadi tiymefremda belgilangan vaqtdan so'ng shag'amcha shakllanishda to'xtaydi va keyingi shag'amcha ochiladi shag'amchaning shakllanishdan to'xtagan nuqtasi shag'amchaning yopilish narxi hisoblanadi e'tibor bering belgilangan davr mobaynida shag'amchaning ochilish va yopilish narxlaridan tashqari eng yuqori va eng past narx nuqtalari mavjud ushbu nuqtalar shag'amcha soyasining uchlariga to'g'ri keladi va yuqoridagi soyaning uchi hay pastdagi soyaning uchi low deb nomlanadi demak shag'amchaning soyalari shag'amcha hosil bo'lishi jarayonida narxning ushbu nuqtalarga borib qaytganligini bildiradi shag'amchalarning ranglariga to'xtaladigan bo'lsak bizda ular ikki xil rangda yashil va qizil ranglarda aks etgan shag'amchaning yopilish narxi ochilish narxiga nisbatan yuqorida bo'lsa yashil shag'amcha hosil bo'ladi yashil rangli shag'amchalar shakllanishi mobaynida narxning o'sganligini bildiradi aksincha yopilish narxi ochilish narxiga nisbatan pastroqda bo'lsa qizil shag'amcha hosil bo'ladi va u belgilangan davr ichida narx pastga harakatlanganini bildiradi yapon shag'amchalarining har bir qismidagi ma'lumotlar grafik tahlil jarayonida juda muhim hisoblanadi shuning uchun treyderlar moliyaviy bozorlarning narx grafiklarini tahlil qilishda aynan shu instrumentdan foydalanadilar keyingi video darslarda ko'rishguncha